Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sog'lom yuribsizlarmi? Xudo xohlasa bugun 18 may, haftaning bozor kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l qovun tovuz bozoriga keldik. Qo'ldan kelsa va qovunlarni, tovuzlarning narxlarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Yurtdoshlar, musofirda yurtdoshlarimiz uchun valyuta kurslarini aytib o'tib ketamiz. 100 AQSh dollarini eng patolog 1 million 292 ga olib turibdilar. Qozog'iston tengasi 24,5 25 ming so'm va Rossiya rubli sal ko'tarildi. 154.55 dan olib turibdilar. Yurtdoshlar, patolog. Xo'p, ko'rib kuzatib boraversa, layklarni bosib siz uchun xizmatdamiz. Qovun tovuzchilarning yana eng shepi kattasi Shakiramdan boshladi, xudo xolasa. Ko'rib kuzatib boraversa, layklarni bosib. Shakira, Captiva'da yana tovuzlarni sotib o'tiribsiz. Ichidan bor. Captiva'ning ichidan bor, yurtdoshlar. Tovuzlar. Baholar bu 15 dan. 15 ming so'mdan. 12, 15. Bu 12 ming so'mdan. Yana. Ko'proq kasalar kelishadi. Ko'proq kasalar yana kelishib berasiz. Gap yo'q. Yana qovunlar. Qovunlar 20 mingdan. 20 van qaytib beriladi. 20 mingdan qaytib kelishib beriladi. Surxondaryoni yana tovuzlar yurtdoshlar. Yana. Ajoyib lekin. Shakiramda xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Ajoyib. Bemalol borsanglar ham bo'ladi. Shakiramni do'koni bor, eski Sulton marketning ro'parasida X manni to'g'risida. Borib ko'rib olsanglar ham bo'ladi. Nomer nechadir? 90 94 141 50 63 telefon yib boraverasiz xudo xolasa. Qovunlar ham yana pisandli, xudo xolasa. Ajoyib qovunlar. Assalomu alaykum. Yeb ko'rib turibmilar? Havva. Qovun yesang sahar ye deydi-ku, ozon bilan og'alarimiz qovunni yeb ta'mina baho berib turibdilar. Surxondaryoni kim bor? Surxondaryo. Ko'ring. Gap yo'q. Alın alın, bana bering. Yesinlar. Alın ha. Siz yedingizmi? Yarmini alın, yarmini. Bismillah. Ajoyib. Ha. Yetirganingga shukur. Mazasi dim dahshat, zo'r. Dim mazali. Yetirganingga shukur. 20 so'm. 20 so'm. Mazasini lekin gap yo'q. Qo'yinmi? Qaysisini qo'yibman yenga? Tarvuz 15. Ajoyib mazasi, shirasi. Gap yo'q lekin. Adresini bilasizlar. Adresini bilasizlar yurtdoshlar. Shunday mazali qovunlar yemak bo'lsa, shu bunaqa havolashavering. Faqat nomerlaringizni ham aytib bering. 546 77 45. Yine bo'yinda bor ipikalarimizga, masalan, homiladorlarga, masalan, qovun juda ham foydali. Xudo xolasa, bunaqa telefon olsanglar, olib borib ham beradilar. Dim arzonchilik. Xudo xolasa. Yine. Endi ko'rib kuzatib boraverasizlar. Qo'chqor necha bo'ldi og'a? 37 ga olibdilar yana qo'chqorni. Shokolad olibdilar 37 ga. Qovuna lekin gap yo'q. Xudo xolasa xirmona baraka. Bir de çiylarni baholarini ko'rsatamiz, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Shakiram xudo xolasa yana savdo zo'r, xudo xolasa. Chiylar. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Omon eson, sog'liqlaringiz yaxshimi? Ichib o'tiribdi narx-navo og'a. Narx-navo 85, 75, 110 har turli razmerine qarab. Razmerine qarab, ang? 1,5 1.80. Avon? 85 ming so'm, 1.30 1.60, 75 ming so'm. 75 ming so'm. Razmeri necha buni? 75. 1.30 1.60. 1.30 1.60. Buni zakaz bilan ham razmerini shu forchkasini o'lchasalar, bo'ldi. Oynasini o'lchasalar, o'zingiz zakaz etib, zatib berasiz, to'g'rimi? Keyin buni ochilgani emas, siz bor ekan, to'g'rimi? Bu ochilganimi, ochilmaganimi? Ochilmagani. Ochilmagan ekan. Birdan bu ang. Telefon nomerini ham ayting. 88 355 04 45. Bog'lanaverasizlar yurtdoshlar. Og'a, nechadan oldingiz? Og'ama nechadan berdingiz? 80 ming so'm. Deb yo'q. Telefon verasizlar og'amizga. Xudo xolasa xizmatlar bo'lsa, chiroyli deb beradilar. Ko'rib kuzatib boraversa, dehqonlarimiz otgan mahsulotlar. Shudan nima deymiz og'am? Gap yo'q. Bodring necha so'mdan bo'ldi yengala? 3 ming so'mdan bo'libdi bodringlar. Piyozlar necha so'mdan ekan? 4 ming so'mdan piyozlar. Mesni bodringlar. 3 kilosi 10 mi? 3 kilosi 10 ming so'mdan. Beravermi? Eriklar necha so'm bo'ldi yenga? Assalomu alaykum. 7 mingdan. 7 ming so'mdan bo'libdi eriklar. Nevniki bog'i? Ilishniki, Sharaf Rashidovniki. Gap yo'q. Bodring o'lchab turibdi. Necha so'mdan bo'ldi og'alar? Bodring arzon. 3 ming so'm bo'ldi. 3 ming so'mdan bo'libdi. Arzonladi. Kundan kun arzonlab boryapti. Gap yo'q. Arzonchilik. Bodring qovurdak yesang ham bo'ladi endi men. Albatta, молодец. Gap yo'q. Belgesini bersin dehqonlarimizda. Xo'p, yo'l kuzatib boraversa og'alarimiz. Assalomu alaykum. Xo'p, shaka o'tib olamiz. Eson omon xudo xolasa. Qaranglar. Yine karamlar. Karamlar necha so'mdan? Assalomu alaykum. Gelmek. 2,5 ming so'mdan. Bodring? 3 kilo 10 ming. 3 kilo 10 ming. Og'abekmi? O'chirdim. Yo'l kuzatib boraversa yurtdoshlardan. Arzonchilik yurtimizda xudo xolasa. Xudo xolasa yurtdoshlar hammangizni 7-iyun Qurbon hayiti bayramlarini esonlikda, sog'likda, omonlikda yetiraversin. Og'a necha bo'ldi qo'chqor? 18. 18. Xudo xolasa qurbonlikami? Xudo xolasa. Yine 18 olib qolar. Xudo xolasa hammalaringizni sog'likda, omonlikda yetiraversin deymiz Qurbon hayitini 7-iyun. Yurtdoshlar assalomu alaykum. Eslatma bilganlar uchun yine xudo xolasa. Necha so'mdan bo'ldi otborniylar? Otborniylar 1000 so'm. Bu 1 kilo 900liklar 900 so'm. 1 kilo 900liklar 900 so'm, otborniylar 1000 so'mdan tuxumlar. Xorazmnikimi? Tamam, Xorazm. Xorazmniki. Dostavkam bormi? Bor, bor. Dostavkam bor, olib borib beradilar. Telefon nomer 88 bilan 357 59 59. Bog'lanaverasiz yurtdoshlar. Xo'p. Davom etamiz yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Do'stim necha oldingmi? 22 ni o'zimi? 22 olib qo'yayman. Qo'chqor rang? Qo'chqor. Og'am shu yerda eldan chiqdilar, bedapoya bola. Assalomu alaykum og'a. Optum deb yozib qo'ysa, rostdan optummi? Optum 30 ming so'm. 30 ming so'mdan lekin bozorda yo'q, kam. 1 metrlik, 1 gram o'ti yo'q ichini, qurib bosilgan. Toza narsa. Nechanchi o'rak bu? Bu birinchi o'rak. Birinchi o'rak. Xudo xolasa ertaga emas, bir haftadan keyin ikkinchi o'rog'i keladi. Ikkinchi o'rak. Kundan kun arzonlayapti meni. Yurtdoshlar 93 773 67 77. 30 ming so'mdan. Dvabilka. Suvoqliq. Suvoqliq yine. Qolgan razmerda olib qo'yaveramiz. Yine. Uraversa telefon. Suvoqliq. 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan, to'g'rimi? Somon xalta 1.60 bo'ladi bo'yi. 93 773 67 77. 100 dan qanab bir dona bonus ham bor. Yanında. 100 dan sangla 2,5 ming so'mdan kultali yo'qmiz. Onam dostavkisi bor yog'i. Puli yo'q, para qarashga turaman. Yetar yetmasam qarashasiz. Qarashaman bir oy yarim. Hisob. Yine 2,5 ming so'mdan yetib turibdi. Gap yo'q, savdosini bersin. Shuni menga bemalol olib berasizlar. Qo'zlarni necha so'mdan oldinglar og'alar? Assalomu alaykum. Ikkidan oldingizmi? Ulug'bekmisan? Og'abekmi? Og'abek. Ukasimi Ulug'bekni? Harmi? Omon eson sog'lik yaxshi. 2dan olibdilar. Ikkisini 4 millioni. Gap yo'q. Kirib bo'ldingizmi ekanmi? Havo xudo xolasa. Gap yo'q. Og'amiz yana xudo xolasa shu yerda ajoyib bir kursilarni olib chiqib qo'yibdilar. Olaman deganlar bo'lsa, qiziquvchilar bo'lsa yana ko'rsatamiz yurtdoshlar. Og'a, buni o'zingiz yasaganmiz? Qo'l mehnati-ku. Necha so'm ekan bu durshi? 1 million 160. 1 million 60. Bu 1 million, bu 1 million 100. 4lik gayki bolta qatqan. Avan. Ya bir likir-likir etmeydi inanın. Neler ham bor bunlar. Avan. Arkalar ham şunun deydi. Arkalar ham şunun deydi. Dizaynda fark var yurtdoshlar. 3 marta lak urulgan. Lakı 3 marta urulgan. 4 yıl duradi quyoshda, yomg'irda. Bu aytgan bahangiz ozgina kelishasizmi og'a? Qaytiladi. Bu necha so'm? Bu 400 so'm. 400. 1,5 metrlik bu. 350 ming so'mga berib berasiz. Tamam. Yine. Garantiyasi bormi og'a buni? Garantiyasi ham bor. Yine. Kime qiziq bo'lsa demir karavotlar. Karavot ham bor. Yine. Katta sarinchoq ham bor. Olaman deganlar bo'lsa telefon uraverasizlar. Nomerda 293lik. Ayting. 208 85 05. Bog'lanaverasizlar og'amizga. 4 kilo demaysiz. Bemalol uravering, qiziq bo'lsa yurtdoshlar sizlarga. Sog' bo'ling.